Ocham urdilarmi? Battar bo'ling, kiring. Ay, xonangni bir chekkasida joy yo'qmi menga? Bor, opajonim, axir bu xona sizniki edi-yu. Yerga solib beraman. Bo'ladimi? O'zimni xonamga o'zim sig'may qolman. Ko'rpa po'rpa yo'qmi ustimga yopishga? Простыня bor. Ko'rpalarni hammasi sarpingizga ketgan. Olib kelmadingizmi o'zingiz bilan? Opa, men ishlatgan приём laringiz pochchamga o'tmadimi? Yo'q de. O'sha paytdagi qarg'ishlarim tegandi. Nima? Qo'ling singur, qizimni ham uradimi u? Xudodan topsin. Ye, kecha o'g'lim bitta edi, ikkita bo'ldi deb turuvdingiz-ku. Borsa aralashma. Aybi borki urgan. Hozir men bu kuyovni Jannatim, unutmang. Xafa qilsang kuyovni, ko'paytirasan o'zingga yovni deyishgan mashoyixlarimiz. Qizim, qachon ketasan? Oyi. Yirtiq paketingiz eshik tagida. Man opamni ko'chadan topolmagan.